Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kuniga dushanba, 7 aprel 2025-yil. Boshlangan kunlaring xayrli bo'lsin, barakotli bo'lsin degan holda biz video syomkalarimizni Namangan rayon Tepaqo'rg'on qishlog'idan qilamiz. Shu optimchi, arzonchilar yig'ilgan Tepaqo'rg'ondamiz akalar. Laykni bosib, oshna og'aynilarga videoni jo'natib qo'yaverasizlar. Xudo xohlasa bugun inshaalloh mana necha oylik bular Farruxbek xonadonidan. Assalomu alaykum obunachilar. Laykni bosib, kommentariyaga gumbillatib turasizlar. Bugungi video ham zo'r bo'ladi. 1,5 milliondan ham qo'y chiqarib beraman. 1,5 milliondan ham qo'y bor. 1,5 milliondan ham qo'y bor. O'tgan safar 1 million 600 dan chiqardik. Ular sotilib ketib tugadi. Yana olib kelib qo'ydim. 1,5 milliondan chiqaraman endi bu safar. Bo'ldi, Qo'chqor mana. sovliq arava. Va'dani oldik, videodan, syomkadan ham oldim, va'da berganlar. Arzon arzon chiqaramiz. O to'xta, tiymay turib, bir boshdan ko'rsatib qo'yay endi. Mana qo'ylar akalar. Mana soni nechta birinchi Soni partiyasiga? 12 bosh. Xo'p, sonini nechta dedik? Soni 12 bosh. Soni 12 bosh. Necha oylik bular? Bular 4 oylikdan o'tgan, 5 oylikda. Ha, 5 oylik qo'zi qo'chqor. Ya so'lig'i ham bormi? Qo'chqor sovliq aralash. 5 ta sovliq, 7 ta qo'chqori bor. 5 ta urg'ochi, urg'ochisiga qiziqqan akalarimiz uchun. Sori qo'ydi, urg'ochisiga qiziqqan akalarimiz uchun mana 5 ta urg'ochisidan ham olib kelib qo'yibdi Farruxbek. 7 tasi qo'chqor. Yo'lda yana 100 tacha qo'y kelyapti. 3 million ustida yirigrog'idan olib Qurg'onliqgacha baqaman degan odamga ham tavsiya qilaveramiz. Yirikroq qo'zilar ham bor. Ulag'alari ham kelyapti hozir yo'lda. Ha, video syomkasini telefon qilib Telefon kattalarni ko'raylik qilishsa, deyishsa, kattalar ko'raylik deyishsa tashlab berilaveradi. Pul Bo'ldi. arzonidan so'raganlarga bular chiqaryapti. Puli arzonidan so'ragan akalarimiz uchun mana yirigi kerak deganlar uchun yirigidan ham bor ekan, yo'lda kelyapti. Xudo xohlasa. Qo'chqorlarni zotqa Video boqishsa ham. syomkalarini so'rasalaring tashlab beraman. Mana sori qo'y. Oldini ko'rsatib qo'yamiz jonivorni bir. Oldini qara. Qulog'i ham o'ta uzun jonivor. Sholpon quloqdan ekan, o'zi hammasi ham quloqlari uzun uzun zo'r. Yaxshi qo'zilar ekan. Endi buni ming maqtag'animiz bilan bo'ylarini bir aytib aytib o'tib ketaylik Bo'ylari bo'ylari. 65 plyusga olishaveradi. 65 plyus. Ha. Bu yerda turishim bor. Xotirjam ko'rib olishsa obunachilar mana. Endi buni ming maqtag'animiz ham u bu deganimiz bilan ming marta. Bitta obunachimizni aytgani bo'ladi, bitta obunachimizni qo'yib. Bitta obunachimiz qo'y 12 bosh. 12 bosh. Narxi 28, 27 narxlar yo'q. U narxlar bo'ldi, o'ldi. 2 million 600 mingdan. 2 million 600 dan. 2 million 600 dan. Bir joygami yo tanlab olsa ham? Bir joyga. Bir joyga bo'lsa 2 million 600 dan. Kami bormi? Yo'q, o'tib beramiz, aytganimiz bo'lmagan. Ha, o'tib beriladi. Hop. Qanchadan o'tib beramiz? 50 50 dan o'tib beraman Nizomjon aka. 50 50. 2 million 550 mingda bo'ladi. Bir joyga olishsa ketaveradi. 5 ta urg'ochi, qolgani Beshta qo'chqor, urg'ochi, 7 ta qolgani qo'chqor. Qo'chqorlari mana go'sht yorib ekan, kamdimba. Mana. Suyagi yaxshi ekan jonivorlar. 70 ham chiqsa kerak bu. Ha, chiqib qoladi. Ha. Dangal gapiraylik endi buni 550 dan emas. Dangal bo'lari neydi 50 ming, hali 25 ming o'tishlar Tepaqo'rg'on qishlog'i yarashmay qolgan. Hozir hamma dangal dangal 100 100 dan o'tyapti. Bo'ldi. Tars bo'ladigan ish qilyapti. 12 tani olishsa 2,5 millionda mana Dastlabki qayergacha? Dastlabkasi Toshkentgacha besplatный. Samarqandlargachi. Samarqandga ham qilib beraveramiz. Dastlabkasiga ozgina yelka tutishadi. Ha, kelishilgan holda. Kelishilgan. O'rtada qilib berilaveradi. Ha, o'rtada qilib ozgina yelka tutishib yuborsa bo'ldi, Samarqandgacha dastlabkasi. Bo'ldi, bor. telefon qilishadi, ha deb tur. Bir joyga olaman deyishsa, 2,5 danga yana ichidan yo'l qo'yib berasan. Bo'ldi, o'tib beraman. Barakahini bo'lsin akalar. 2 million 500 mingdan mana qo'chqorlar, go'shtni zo'r qiladigan qo'chqorlar aka. 2 million 500 mingdan. Hop. Toshkentgacha dastlabki tekin bo'ldi. Samarqand qolgan joylarga ham bor, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda. Samarqand, Navoiylarga o'rtada qilib qilib olaverasizlar. Endi bu birinchi partiyasi-da. Necha partiya bor bugun o'zi o'zi? Bugunga 4 partiya bor. Bo'g'oz ona bolalarimiz ham bor. Videoni Bo'g'oz oxirigacha ona bolalari ko'rishaveradi. ham bor. Ha. Ha, yana kelayotgan yo'lda yirik Yana qo'chqorlari ham bor. Yo'lda kelayotgan yirik qo'chqorlarimiz ham bor. Telefon Akalar, bu birinchi qilishaveradi. partiya qo'ylarimizda endi bular hamma ikkinchi partiyani ko'rsatamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, Telegram guruhi qo'shni og'aynilar qo'ya olaman deyotgan tanish bilishlarga videoni tashlab qo'ying. Arzon joyidan mana sizlarga. Mana akalar endi ikkinchi partiyasiga necha oy bu 4 oy 4 oylik bo'lgan, ha. Bag'dod. 4 oylik. Qo'zi qo'chqarmi bular? Qo'chqor 8 ta qo'chqor, bitta sovliq. 8 ta qo'chqor, bitta sovliq. Sovlig'ini bitta ko'rib qo'yaylik endi, yagona. Sovlig'i mana mana shuni sovliq. Hisor simjini. Ha. Qo'yar. Bitta kashta. Kashta. 8 ta qo'chqor, bitta sovliq, ha? Ha. Yosh oyligi Yosh oyligi 4 to'rt oylik, oylik. 4 oylik atrofida. Ko'kini so'raganlar ko'kidan ham bor mana. Ko'kka Qulog'ini qiziqadigan qarang. ekan. Ko'kka qiziqadigan ekan. Qulog'i ham uzun ekan. Baqadigan, tejaydigan qo'y ekan. Simjillardan bor, bundan qo'yilib. O'ta go'zallar. Qo'chqor mana shular ham. Zo'r qo'chqor. Qo'y ekan. quvalaman deganlarga. Mana, mana. Yetalab bola chaqalarga berib qo'ysangiz, yetalab ko'chada haydab yurib, katta-katta qilib qoladi 2-3 oyda. Xudo xohlasa, maktab boshlanguncha, maktab yaqinda tugaydi. Boshlanguncha katta-katta bo'lib qoladi. Pulimiz o'sib turadi. 9 tasi bir joyga. 2 million 300 mingdan ketaveradi Nizomjon aka. 2 million 300 mingdan ketaveradi. Ha. Kamichi? Kami o'tib beramiz. Qancha o'tib beramiz? 100 mingga o'tib beraman. 22 dan. 2 million 200 mingdan. 21 dan ham ketaversin. Yo, 21 dan unda ziyon qilib qoladi. Yo'q, a? Ha. O'z bu pul bo'shashga qo'yilyapti. Qo'ylarda xolasa arziydi qo'ylar. Ular terib olishgacha, terib olishga. 2 million 300 mingdan tanlab olishaveradi. 2 million 300 dan ketaveradi, tanlab olinaveradi. Xo'p, 2 million 200 mingdan demaginda telefon qilishadi, hayrini qilib bergin. Bo'ldi, hayriga общий summada o'tib beraman. Общий summada o'tib beriladi mana akalar. 2 million 200 mingdan Arziydi xudo xohlasa. hamma bor, telefon qilaverasizlar. Hech kim aytganiga sotmagan. Bitta-bitta qilib qo'ldan kelgancha videoda ko'rsatyapman akalar. Xato kamchiliklar bo'lsa, bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr, like bosib, tanish bilishlarga jo'natib, kamchiliklarimizni kommentariyada mana ma'lumotini aytmading desalaring, keyingi videolarda to'g'rilab, albatta o'sha sizlar so'ragan ma'lumotlarni ham aytib berishga harakat qilamiz. Hop, bular ikkinchi partiyasi edi. Endi bularni qamab uchinchi partiyalarni ko'rsatamiz akalar. Hop akalar, endi mana uchinchi partiyasiga ona bola bo'g'oz qisir degan joyidan ekan. Ona qo'ylari yungi nolga olingan, suyaklari o'ta baland qo'ylar ekan. Yemga tashaveradi. 85-90lik qo'ylar ekan. Endi mana bunaqa pakanaroqlari ham bor ichida, lekin asosan yemlasangiz ham, boqsangiz ham har yo'liga bo'laveradigan qo'ylar ekan. Mana qo'yni qarang. Yungi nolga olingan. Umuman yungi yo'q bu qo'ylarni. Xudo ko'rsat, hozir bu yerda nechta ina 10 bola? ta. Soni 10 ta. Soni 10 ta. To'rttasi ina bola. To'rttasi naq bo'g'oz tug'ay-tug'ay deb turgan, ikkitasi gumon. Hop, to'rttasi shashmay, shashmay. Naq bo'g'oz. Bo'g'oz. To'rttasi ina bola. To'rttasi ina bola. Ikkitasi gumon. Ikkitasi gumon. 50 Qisir- 50. 50 50. Qisirmi, bo'g'ozmi bilinmaydi. Hop. Ukol dori vaksinalari bo'lgan, ha? Bo'lgan, hamma yo'g'i bo'lgan. Yeb ichishi yaxshi. Ha, zo'r. Yeb ichishisiga yana Bir hafta 10 kun garantiya. bir hafta 10 kun garantiya. Hop, qani qaysi ina bola endi buni Moloni bolasi inasi qaysi? Moloni bolasi mana u. Yangi tug'ilibdi bugun. Bugun tug'ilib kishiligi bu. Ha. Tashdan ikkinchi tag'ini bolasi uni. Mana o'sha. Ey, mana bunday qilamiz. Telefon qilishadi ina bolalarni addini Addini, video qilib bo'g'ozlarni addini, Bilsa. ikkita qismini addini video qilib tashlab beraveraman. video Telefon qilib tashlab qilishaveradi. berilaveradi. Telefon qilasizlar, qaysinisiga qisirmi, bo'g'ozmi, ona bolagami? Qo'chqor mana. Aytsalaring. Sariqni bolasi mana mana shu. Bolasi katta bo'lib qolgan ekan. Quloqlari ham o'ta chiroyli. Uy qo'yi akalar bular, uy qo'yi, xonadonda turgan qo'ylar. O'zi Farruhbek o'zi boqayotgan qo'ylar. Hammasini addini qilib video syomka qilib beraveradi. Qiziqqanlar, qaysinisiga qiziqsalar bemalol aloqa chiqaveringlar. Endi buni oldi qochdi gap qilmay dangal bo'ladigan narxini ayt, video ko'p. Bo'ldi, videoni cho'zildi. 4.5 dan berishadi, o'tib ham beraman. 4.5 dan kami bor. 4.5 dan kami bor. Telefon qilishaveradi. Hammasini olishsa, xudo xohlasa chiroyli qilib ishlarni bitirib beraman. Qisir bo'g'oz, qisirlasangmi semiz aka. Ha, semiz, hammasi semiz. Go'shiga ham yemini to'g'ri yeb turgan keladi, qo'ylar. 40 kilo atrofida go'shi ham bor. Bular katta qo'y. Videoda qanaqa ko'rinyapti bilmadim, lekin qo'y bular, qo'zichoq emas, qo'zi emas. Qo'y. 6 tish, 4 tish shunaqa qo'ylar. Mo'ljalda 8 ta tishi bori ham bor ekan. 4,5 dan yaxshigina o'tib beradi, telefon qilaverasizlar. Ha? Ha, telefon qilishadi, o'tib beraman. Chiroyli qilib ishlarni bitirib beraman. Bo'ldi, ish bitadi telefon qilgan odamni. Qiziqqan akalar, ina bolaga qiziqsangiz, ina bolani отдельный video съёмка qilib beradi. Bo'g'ozga qiziqsangiz, bo'g'ozni отдельный video съёмка qilib beradi. Qisiriga qiziqsangiz, qisirini отдельный video съёмка qilib beradi. Tashlab beraveradi Telegramdan, WhatsApplar, shu ekran betida nomerlarda bor. Va bu 3-partiya, endi bularni qamab 4-partiyalarni ko'rsatamiz. Ammo baqaman degan akalarimiz, ukalarimizga tavsiya qilaveramiz. O'ta suyagi baland qo'ylar. Xo'p, akalar, endi mana 4-partiyasiga nechta qo'chqor, nechta sog'liq bular? 3 ta qo'chqor, 3 ta sog'liq. 3 ta qo'chqor, 3 ta sog'liq ekan. Qop-qora. Bitta olasi ham bor ekan, qiziqadigan akalar uchun. Hammasini qulog'i butun. Yaxshi qo'zilar ekan. Juda go'zallar. Shularmi endi 1,5 mi? Shularda 1,5 dan. 1,5 da ama og'zimdan chiqib ketib qoldi. O'tib berasan, o'tib berasan qilma. Yo, o'tib berasan Ya. endi. O'z bo'ladigan 1 million 700, 1 million 800 chiqaryapti valla. Bola bilan nima ish? Endi 1,5 milliondan deganim uchun mana 1,5 milliondan qo'yib beraman. U qo'zini qarang, 2 millionga olishadi bozorda, mana shu qo'zini отдельно olishsa. 2 million. 2 million emas, 1 million 800 ga olishadi. Qo'zi ajray o'zi. Qo'zi narxini bilasiz. Давай, dangal gapir, 3 ta qo'chqor, 3 ta sog'liqqa gapir. 1,5 milliondan bo'ldi. Toshkentgacha ketaveradi. O'tib berasan endi uka. Bo'ldi. Osh summadan o'tib beraman. 14 dan bermaysan. 14 dan beradigan bo'lsa unda Bo'ldi, chiroyli qilib o'tib berasan. bo'ldi, o'tib beraman. Barakahini bersin. Mana akalar, 1,5 dan qo'yib ko'rganmisizlar? Uchtasi qo'chqor ekan. Aka ko'rmagan bo'lsalar, tanish bilishlar ko'rmagan aka ukalarga tashlab qo'yaman, mana 1 million 500 mingdan. 3 ta qo'chqor, 3 ta sog'liq. Zo'r narx bo'ldi akalar mana shular. Hademay katta-katta qo'y bo'lib qoladi jonivorlar. 1,5 milliondan arziydi. Zo'r narx. Ortiqcha ham olishaversin. 1,5 milliondan o'tib ham beradi, telefon qilinglar, ozmaz o'tib yo'l qo'yib beradi. Akalar, bu oxirgi video съёмка miz edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Musofirda yurgan aka ukalarimiz ham ishlarini Alloh o'zi rivojini bersin. Layk bosib, tanish bilishlarga jo'natib, Telegram gruppalarga jo'natib turaverasizlar. 1,5liklari bor ekan.